Hammaga assalomu alaykum. Xayrli kech. Hozirgi istoriyamni o'tirmanglar. Ko'ringlar, chunki hayotimdagi eng muhim yangiliklardan birini e'lon etaman hozir keyingi istoriyamda, reelsda qo'yaman. Aziz muxlislarim, nihoyat yillar davomida orzu qilib kutgan kunlarimga yetib keldik. Xalqlar do'stligi san'at saroyida o'zimning "Meni sev, jonim" deb nomlangan ilk yakkaxon konsert dasturimga barchangizni lutfan taklif qilaman. Bu oddiy kun emas, hayotimdagi yangi sahifa, yangi qadam va yangi jur'at. Sahnada yangraydigan har bir qo'shiq, har bir ohang hislarimni, kechinmalarim, dardlarim, quvonchlarimning ovozi bo'ladi. Ushbu go'zal oqshomni men bilan birgalikda qarshi olishga tayyormisiz? Hammangizni konsert dasturimda kutib qolaman. Juda kuchli hayajondaman. Ichimdagi hislarimni faqat Allohim o'zim bilaman. Bu yo'lga yetib kelishim, bu manzilga yetib kelishim oson bo'lmadi, lekin men uddaladim. Va bu yo'lda men bilan birga bo'lgan har bir katta kichik muxlislarimga, har biringizga katta rahmat aytaman. Xudo xohlasa, 16 fevral kuni Xalqlar do'stligi san'at saroyida birgalikda kuylaymiz, birgalikda xonish qilamiz, birgalikda yurak yurakdan neki hislarimiz bo'lsa, shu yerda chiqaramiz. Hammangizni kutaman. Mani dim katta orzuyim edi, dim katta maqsadim edi. Qachon sizlarga shu yangilik bilan chiqaman ekan, ko'rinish beraman ekan degan his mani ichimda har doim bo'lgan va bugun shuni shuning baxt bilan Allohim meni siylagani uchun behisob shukur aytaman. Va biletlar bo'yicha va boshqa ko'plab ma'lumotlar bo'yicha ham yana ham, Xudo xohlasa, sizlarga ma'lumot berib o'taman. Shu o'rinda yana bir narsani aytib o'tajakman. Manga atilgan toshlardan qasr qura oldim deb o'ylayman. Va sabrni mukofoti bor ekanligini, Allohim sanga bir narsani yashatib turgan bo'lsa va uni bilki, bir chiroyli xayri bor ekanligini bir isboti man uchun. Boshqalar uchun bilmadim, lekin men uchun shuning. Va sizlar ham katta rahmat. Meni yomon ko'radigan, menga dosh otgan va o'zi bilib bilmay gunohlarimni olib, meni chiroyli qilib maqsadlarimga yetishtirib qo'ygan insonlar, sizlarga katta rahmat. Haqiqatdan, chin qalbdan. Men o'zi hech qachon ichim boshqa, deshim boshqa bo'lib baxt tilab yoki bir rahmat aytmaganman. Haqiqatdan rahmat. Har biringizga rahmat. Allohim sizlarni ham orzularingizni ro'yobi bilan siylasin, iloyim.